Ha, yaxshi. O'zlaring gapirib turinglar. Men hozir yetib boraman. Nega yapsan? Yeshim qadam, yetimcha. Yashashdan boshqa hech narsani bilmaysan? Ey yashamagur. Assalomu alaykum Davlat aka. Kecha nimaga ishxonamga bordingmi? Sizni ko'rgim keldi. Bir haftadan beri telefoningizni ko'tarmaysiz. Sizga nima bo'ldi Davlat aka? Yo men biror gunoh ish qildimmi? Muhabbat. Aytdim-ku, ishlarim ko'p. Qo'lim bo'shasa o'zim qo'ng'iroq qilaman deb. Aytganmidim? Bundan keyin ishxonamda qorayni ko'rmang, tushundingmi? Davlat aka. Men sizni yaxshi ko'raman. Siz ham meni yaxshi ko'rasiz-ku. Ko'ngilga buyruq berib bo'lmaydi. Tupuring hammasiga. Muhabbat, senga gapirish oson. Bu haqida ko'p gaplashdik. Baribir foydasi yo'q. Davlat aka. Men qiz bola bo'lib ko'z ochib ko'rganim faqat siz bo'ldingiz. Endi menga boshqa hech kimning keragi yo'q, nega tushunmaysiz? Bo'ldi qil endi, bo'ldi qil. Iltimos, meni tashlab ketmang, Davlat aka, o'lib qolaman bo'lmasa. Tashlab ketmang. Davlat aka, o'tiraman, meni tashlab ketmang. Bir kun ham yashamayman siz. Xo'p, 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 Muhabbat. Men o'ylab ko'raman. Endi hozir mashinadan chaqol. Men ishdan kechikayapman. Muhabbat, iltimos, mashinadan tush. Keyin gaplashamiz. Men sizni eski joyimizda kutaman. Sen kendi asılzada. Bunu kımayman, bunu kımayman. Anamı kucuda boylap durgan oynaşızı yok kıma gürüzge. Uyge kime, iştiz mi? Yaşık ol oğlum. Dadacan. Bu, oğlum. Endi katı kemeysiz mi? Kim aydı senge bu gepni? Oyum ettiler ki. Oyun cahlı usta etti. Odam cahlı çıkan denemeler demedi deysen. Yodingda bo'lsin o'g'lim. Men hech qachon sizlarni tashlab ketmayman. Bilasanmi nega?
Chunki o'g'lim oila bu muqaddas narsa. O'lsam o'laman-ki, lekin sizlarni tashlab ketmayman, tushundingmi? Tushundim, dadajamiz, juda yaxshi ko'raman. Men ham seni yaxshi ko'raman, o'g'lim. Nega bu yerga kelding? Aqling joydami o'zi? Yo'q. Aqlim ham, yuragim ham, orzularim ham hammasi siz bilan ketgan. Nima balo ish bo'lganmisan? Ha. Yuragim yonib ketyapti, Davlat aka. Nega uchrashuvga kelmayapsiz? Men sizni sog'indim. Menga qara muhabbat. Mendan nima xohlaysan? Pulmi, mashinami, xohlagan narsangni so'ra. Faqat meni tinch qo'y. O't bilan o'ynashma muhabbat. Oqibati yomon bo'ladi. Menga siz keraksiz, Davlat aka. Nimaga tushunmaysiz? Bu dunyoda meni sizdan boshqa hech kimim yo'q. Meni esa oilam bor. Xotinim, farzandim, tushunayapsanmi? Mana sizga pichoq. Yaxshisi meni o'ldiring. Esingni yeganmisan? Nima qilganing bu? Muhabbat, meni tushun. Agar munosabatlarimiz ovoza bo'ladigan bo'lsa, hayotim barbod bo'ladi. Oilamdan ajralaman, tushunayapsanmi? Demak, siz shulardan ayrilishdan qo'rqib mendan voz kechayotgan ekansiz-da. Ovora bo'lasiz. Men hech qachon sizni tinch qo'ymayman. Shunday qilamanki, hayotingizda mendan boshqa hech kim qolmaydi. Hech kim. Balki men sizdan homiladordirmi? Shu haqda hech o'ylab ko'rdingizmi? Nima? Hali meni shantaj qilyapsanmi? Yo'qol bu yerdan. Sizga 2 kun muhlat. O'ylab ko'ring. Oqibati menga emas, sizga yomon bo'ladi. Vaziyat juda ham qattiq sodiq. Nima qilishni bilmayapman. Hammasini qilib ko'rdim. Foydasi bo'lmayapti. Boshim qotib qoldi. O'telba qiz. Telba. Sevgidan toma ketib qolgan. Tovba qildim, xuddi hind kinosini o'ziya. Nima qilsa bo'ladi? Shaharda uni yaqinlari bormi? Hech kimi yo'q, ijarada turadi. G'irt yetimcha. Demak, birdan g'oyib bo'lib qolsa, uni hech kim qidirmaydi, to'g'rimi? Nima demoqchisan bu gaping bilan? Yaqinroq kel. Esingni yeb qo'yibsan. Xayolingdan chiqarib tashla. Yo'q, bu haqida gap bo'lishi mumkin emas. Unda o'sha yetimchaga uylanganda ijaraga kvartira olib, u bilan Tohir Zuhradek baxtli hayot kechiravering. Menga qara, hazilingni yig'ishtir. Men mana bu joyimdan yoki karyeramdan ajralib qolishdan qo'rqmayman. Men oilamni o'ylayapman. Men farzandimni o'ylayapman, tushunyapsanmi? Juda yaxshi-da. Demak, sen qaysidir ma'noda savob ish qilgan bo'lasan. Davlat, undan boshqa qutulish chorasini ko'rmayapman. Bu qiz seni shantaj qilishgacha o'tibdimi? Demak, bu yo'q hind kinosi emas. Bunaqa kelganda qizlar o'ta ayyor, makkor bo'lishadi. Sevgini bahona qilib, qoningni ichishadi. Ularning maqsadi bitta: shaharga mustahkam o'rnashib olish. O'ylab ko'r. Men keldim, chiqa ber. Sigareting bormi, qizim? Qanaqasidan amaki? Mana. Hayya
Rahmat. Neki yoshdasan? 10 da. Isming nima? Ruxshona. Ota-onang bormi? Kim bilan yashaysan? Xolam bilan. Tushunarli. Xo'sh, bu pechenyelaringning qaysi biri shirin ekan? Nega bilmaysan? Men hammasidan yeb ko'rmaganman. Shokoladlarning-chi? Qaysi biri zo'r? Snickers, Chupa Chups, Milky Way? Bu qumma shokoladlar aman, hech qachon yemaganman. Va sotuvchi o'zini molini mazasini bilmasa qanaqa sotuvchi bo'ladi? Ma. Qo'rqma, ol. Ol dedim. Xolam bilib qolsalar urishadilar. Qo'rqma, yeyaver. Pulini men to'layman. Xolang bir narsa deb ko'rsin-chi, qo'lini sindiraman. Ol, ye. Qalay. Yoqdimi? Oshpasin. Bunisini yeb ko'r. Ol, ol. Qo'rqma, yeyaver. Shirinmi? Endi bunisini ye. Bunisi ham shirin ekanmi? Endi mana bunisini ye. Qo'rqma, qo'rqma, yeyaver. Endi mana bunisini. Ol qizim. Endi mana bunisini ye. Qalay, yaxshimi? Rostdanmi? Ol, ol, yeyaver. Uyalma qizim. Ol, ol. Endi mana bunisidan ye. Ol. Shirin ekanmi? Qani, Chupa Chups ham yeb ko'r. Endi mana buni ye. Yaxshi ekanmi? Ha. Ana endi sen haqiqiy sotuvchi qiz bo'lding. Amaki, siz nimaga menga yaxshilik qilyapsiz? Chunki meni senga o'xshagan o'g'lim bor. Sen nimani orzu qilasan? Men masalan, meni o'g'lim oyga uchishni orzu qiladi. Senchi? Men dengizni ko'rishni, baliqchalarga o'xshab siz birishni istayman. Sen suzishni bilasanmi? Yo'q. Tentak qizi. Davlat aka. Mana buni olib qo'y. Amaki, bu pul juda ham ko'p-ku. Olaver. Ortib qolsa, o'zingga bu narsa olarsan. Amaki, siz yaxshi odam ekansiz. Yo'q, qizim, adashasan. Men yomon odamman. Juda ham yomon odamman. Assalomu alaykum. Va alaykum. Qanaqa la'natlar bo'lsin, ha? Ham unaqada meni xonavayron qivorasan uytvatcha. Hech shokolad yemay zahargina yegin, yer yetkur, qani yur. Xola. Yur.
Qanday yaxshi, Davlat aka? Xuddi butun dunyoni suv bosgani. Faqat ikkalamiz gina tirik qolganga o'xshaymiz. Rahmat sizga, Davlat aka. Nima uchun? Meni dengizga olib kelganingiz uchun. Bu yer dengizga o'xshamasa-da, bir umr dengizni ko'rishni orzu qilgandim. Haqiqiy dengizni. Suvda xuddi baliqlardek suzib yurishni. Sen suzishni bilasanmi? Yo'q. Tentak qiz. Davlat aka. Anonimdan bo'lsa ol. Kamlik qildi. Ha, men-da.
Men qara, men senga bu yerda boshqa qorayni ko'rmaydiganmidim? Qo'yvor qo'limni. Qo'yvor dedim. Bu yerda yana bir marta ko'rsam, xafa qilaman deb aytganmidim? Sening nima ishing bor? Bu mening restoran. Sen marazdi deb restoran yopilib ketishini xohlamayman, tushundingmi? Men qara Farhod, bu biznes. Bizning ishimizga aralashma. Oqibat senga ham, restoraningga ham yaxshi bo'lmaydi. Nima bo'ladi? Farhod, men kichkina odamman. Boshqalarning quloqiga yetib bormasin. Aks holda bo'sh-bo'sh oyoq deydi o'ralashma, yanchib tashlashadi. Sen meni o'lim bilan qo'rqitmoqchimisan? Ten deymisan? Endi bildim, maraz. Farhod, bo'ldi, o'ldirib qo'yasan. Bo'ldi tur. Kechirasizlar. Hayotda shunaqasi bo'lib turadi. Azgina tutqanog'im bor. Mana shunaqa. Muzika. O'zi keyingi paytda juda ham haddini oshib ketding. Kech o'ylab ko'rdingmi o'sha yigitga bir korxona bo'lganda nima bo'lishini? Kimga jahl qilyapsan? Odamlarni sen oldingda nima gunohi bor? Men kim bilan gaplashayapman? Farhod, bolam, senga nima bo'ldi o'zi? Necha yillik hayotim qoldi o'zi menda-da. Odamga qayerda o'lishni nima farqi bor? Qamoqdami, ozodlikdami? Farhod, tavba qildim deb gapir. To'g'risi-da. Nima qilasizlar o'zingizlarni aldab? Nega unday deysan, o'g'lim? Doktorlarni aytishi bo'yicha. Doktorlar gapiraveradi. Oyi. Meni umrim qisqa qoldi. Buni yaxshi bilaman. Lekin kasal bo'lganim bilan aqlim hali joyida. Bekor bo'lib ketgandan ko'ra bitta ablahning jazosini berib qamalib ketganim yaxshi emasmi? O'sha yigit bilsangiz agar dedi. G'irt qotil. Qotil. Odamlarni zaharlab yutdi. Shuning uchun urdim uni. Kerak bo'lsa o'ldiraman. Hey, Farhod, shoshma bolam. Voy! Dadasi, yana boshlandi. Yog'ochni. Yog'ochni olib kel. Hozir. Qo'lingni qo'ysang-chi. Shalamizdan.
Rahmat sizga xotinlar bo'lmiş. Arzimaydi. Huzur yana sizni bezovta qilib qo'ydik. Juda ham kuchayib ketgandi. O'zim ham qo'rqib ketdim. Davlat aka, o'tgan haftada o'tkazgan eng so'nggi tekshiruvimiz uni miyasidagi chandiq chuqurda joylashganini ko'rsatdi. Bilasizmi, agar chandiq miyasini yuza qismida bo'lganda ham operatsiya qilib, uni olib tashlasa bo'lardi. Nima endi butun umr benzinol ichib, bir kunmas bir kun espas bo'lib qoladi demoqchimisiz? Yo'q, unday emas. Men yana qo'shimcha dorilarni unga yozib berdim. Ularni ham qabul qilsinchi. Xavotir olmang. Xudo xolasa yaxshi bo'lib ketadi. Mayli, endi men boray. Arzimaydi. Qadam yetdi, balo yetmasin. Tinchlik, xotirjamlik, yaxshilik bo'lsin. To'ylar bo'lsin. Allohu akbar. Yaxshi yuribsizmi, mamaja? Ha, rahmat. Ocham yaxshimilar, jiyanlar, kelinlar, navaralar yaxshimi? Xudoga shukr. Hammalari yaxshi yurishibdi. Salom deb yuborishdi. O'zing tinchmisan? Rahmat. Davlatbek o'g'limning ishlari yaxshimi? Ha, yaxshi. Farhodjon qalay? Yaxshi yuribdimi? Ye. Voy. Farhodjon bolam, yaxshimisan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha? Tinchlikmi? Hassa tayanib qopti. Hayron bo'lmayapman. Kecha yana kasal tutib qoldi. Doktorlar nima deyishyapti? Aniq bir gap aytishmayapti. Rosa tekshirishdi. 3-4 marta davolanib chiqdi. O'zgarish yo'q. Aksincha kundan kunga odami bo'lib qolyapti. Asabiylashib ketyapti. Nima gunohim bor ekanki, yolg'izgina o'g'limga bu bedavo dard yopishsa. Qo'y jiyan, bunaqada o'zing ham adoyi tomon bo'lasan. Quloq sol. Shu biz tarafda bir ekstrasens chiqibdi deb eshitdim. O'zi yoshgina yetim qiz ekan. Boqib olgan buvisi bilan yashar ekan. Mana shunaqa kasallarni davolab tuzatayotgan emish. Ta'rifini eshitganlar uzoq joylardan ham qidirib kelishayotganmish. Aytishlaricha, odamni ko'ziga qarab turib, o'sha zahoti yo'q, odamning ichidagi dardini shunday, shunday aytar ekan. Endi bir bunaqasiga ham har holda qaratgan qarimaydi. Nima deysan? O'zim ham ko'p o'yladim bu haqda, amma lekin u ko'rmaydi-da. O'lgiday o'jar, eskichaga ishonmaydi, amma eskichasi qoptimi? A? Hozir hamma joyda shu haqda gapirishyapti. Ana, televizorda ham ko'rsatishyapti. Bilmadim. Farhod bilan yana bir gaplashib ko'rsammikin-a? Zora kunsa? Kundir? Onasan. Bu qo'lingdan keladi. Düzeymisan, oğlum? Yaxshima. Şu... Ammam aytdilar ki, bir ekstrasens qiz bor ekan. Shunga ham bir borib kelaylik, oğlum. Qanaqa ekstrasens yana? Kerak emas, oyim. Bunaqa bema'ni narsalarni qo'ying. Har holda bir foydasi bo'lar deyman-da.
Ke, senden nima ketdi o'g'lim? Boraylik. Shu narsa yetmay turibdi o'zi. Jonimga tegdi hammasi. Doktorlar hech narsa qila olmayapti-yu, u qiz nima qilib beradi? O'g'lim. Taqdir ekan. Xudoy menga sendan boshqa farzand bermadi. Axir sen meni suyangan tog'imsan, bolam. Xudo ko'rsatmasin. Agar senga bir narsa bo'lib qolsa, men bu dunyoda bir kun ham yashay olmayman, o'g'lim. Bo'ldi, qilayoya. O'zing uchun istamasang, men uchun xo'p degin, bolam. Xo'p, oyi. Faqat yig'lamang. Iltimos. Bilasiz-ku, yig'laganlarni yoqtirmayman. Rahmat, o'g'lim. Voy, bu odamlarning ko'pligini qara, o'g'lim. Qani yur. Bismillahir rahmanir rahim. Tovba. Odamlar aqlida ozganmi, nima balo? Nima deding? Yo'q, hech narsa. Yaxshi keldinglarmi? Assalomu alaykum. O'ynab keting. Va alaykum assalom. Yaxshi yuribsizmi? Yaxshingiz keldinglarmi? Ke bo'lam. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tuzumisan, bola? Rosa vaqtida yetib keldinglarda. Hozir bitta odamdan keyin kiramiz. Qani yuring. Qani yuringlar. Bo'la qol, o'g'lim. Qani kelinglar. Bir pas kutib turaylik. Hozir navbatimiz kelib qoladi. Xo'p, mayli. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Vaalaykum assalom. Kela qol. O'tir, o'tir. Hozir navbating kelsa kirasan. Hay, hay, hay. Bolajon, bitim shoqqa qilmaylar. Bor, o'tiringlar. Eshiting, o'zim shu mahallada turaman. Jiyanimning mazasi bo'lmay qolgan. Shunga olib kel. Biz ham shunga kelgandik. Oy, yaxshi ketib qoling. Bir pas sabr qilib tur. Bo'ldi, singlim. Voy, salom, yaxshimisiz? Ko'rdingmi, Asilzoda? Ola qoling. Kela qol. Bo'ldi, bo'ldi. Yig'lama. Kechirasiz, singlim. Siz ilgari ham bu yerga kelganmisiz? Ha, 3-chi marta kelishim. Nega ekstrasens qiz yuzini berkitib olgan? Kim biladi? Bolaligida bir kasallikka chalinib, hozir og'zi qiyshayib qolgan deyishadi. Bo'lmagan gap. Aksincha, qiz juda ham go'zal emish. Faqat bemorlarni xayolini chalg'itmaslik uchun o'ranib olgan ekan. Bilmadim. Eshitganimni aytdim-da. Hamma har xil gapiradi. Sog' bo'ling. Bolam, tur. Sen navbating. Bora qol. Bor. Kira qol. O'tiring, men hozir. O'zingizni bosh qo'ying. Tinchlaning. Nega bunchalik bezovtasiz? Xotirjam bo'ling. Qani o'tiring. Xotirjam o'tiramisam-chi? Bu sizning xohishingiz. Faqat meni gaplarimni diqqat bilan eshitsangiz bo'lgani.
Agar menga nasihat o'qimoqchi bo'lsangiz, buni foydasi yo'q. Unda nega bu yerga keldingiz? To'g'risini aytayin. Siz oyingizga yo'q deya olmadingiz. Shundaymi? Buni kirgan zahotingiz payqadim. Qo'ying. Telepatik qobiliyatingiz bor ekan, tan berdim. Siz hayotda umuman hech kimga, hech narsaga ishonmas ekansiz. Hatto ertangi kuningizga ham. Siz e'tiqodsiz odamsiz. Kasalligingiz sababi ham aynan shunda. Yo'q. Agar men soppa-sog' bo'lsam-chi? Sizning tanangiz soppa-sog'. Lekin ruhingiz nega bunchalik asabiysiz? Nima uchun qalbingiz odamlarga nisbatan nafrat bilan to'lgan? Noumidlik, ishonchsizlik ruhingizni tamoman sindirgan. Siz menga ishonishingiz kerak. Ana o'shanda albatta tuzalib ketasiz. Siz bunga ishonasizmi? Avvalambor bunga o'zingiz ishonishingiz kerak. Ana shundan keyingina chiroyli gaplarni keragi yo'q. Bu gaplarni anavi navbati turgan xollaga asrab qo'ying. Unda mendan nima istaysiz? Ayni paytda. Ha. Noğrum bo'lsam aytaveraymi? Men sizni tushunmayapman. Nega tushunmaysiz? Axir siz ekstrasensiz-ku. Bu istagingiz bema'ni. Nima uchun? Yuzimni ko'rib nima qilasiz? Nahotki odamlarning gapi rost bo'lsa. Xo'sh, odamlar nima deyshyapti? Ular og'zingni qiyshiq deyishdi. Sizga yolg'on gapirishibdi. Unda yuzingni och. Ishontir meni. Axir senga ishonsam, men tuzalib ketaman, to'g'rimi? O'zing aytding-ku. Siz betobsiz. Aql hushingiz joyida emas. Ha. Shuning uchun ham yoningda turibman. Yaxshi. Siz aytgandek bo'la qolsin. Faqat to'g'risini ayting, tuzalib ketishni xohlayapsizmi? Albatta xohlayapman. Unda men aytganlarimni qilishingiz kerak. Nima qilishim kerak? Eng avval diqqatingizni bir joyga jamlashingiz kerak. Xo'pmi? Aks holda sizga yordam bera olmayman. Kelishdikmi? Kelishdik. Sena. Isming nima? Ruxshona. Ruxshona. Xo'sh, sizning ismingizchi? Farhod. Yaxshi. Endi o'tirib oling, Farhod. Siz avvalambor o'zingizdagi umidsizlikni yengishingiz kerak. Shunda atrofga, odamlarga, kelajakka boshqacha ko'z bilan qarashni boshlaysiz. Qalbingizda nur paydo bo'ladi. Yaxshilik, mehr, muhabbat kirib keladi. Faqat yaxshi narsalar haqida o'ylang. Siz yolg'iz emassiz. Atrofingizda yaxshi insonlar bor. Mehribon insonlar. Otangiz, onangiz, yor-u birodarlaringiz. Dardingizni butunlay unuting. Siz soppa-sog'siz. Eshityapsizmi? Soppa-sog'siz. Hech kimdan hech qanday kamchiligingiz yo'q. Siz baxtli insonsiz. Yorug'lik. Faqat yorug'likka yuring. To'xtamang. Yuring. Yuravering.
Yuravering. Yuravering. Yuravering. Keyingi paytda o'zgarib qoldi. Rostam, shifosini berdi. Nima bo'ldi unga? Hey Farhod. Oy. Hey Farhod, shoshma. Shoshma. Qayerga ketyapsan? Ey Farhod. To'xta senchi. Tabib qiz nima dedi? Odamlar juda ham maqtashgandi. Qo'li juda yengil deyshgandi. Shunaqa ekanmi? Qizlardagi qiz ketdi oy. Nima? Voy toba. Bu bezbet o'g'lingga hech narsa ta'sir qilmas ekanda, ha? Maylami, rahmat sizga. Uyga o'ting. Mayli, xayr. Yaxshi boringlar. Shunaqa ham bo'ladimi? Qotizik bo'laydi. Toba qiz. Mayli, yaxshi boringlar. Ruxshona, senga nima bo'ldi? Nima qilib o'tiribsan? O'zim. Uyqum kelmayapti, bujon. Siz uxlayvering. Senga bir nima bo'ldimi bugun o'zi? Yo'q, bujon. Bezovta bo'lmang. Hozir yotaman. Yotoqqa, qizim. Yotoqqa. Thank you.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Ke, choyingni ich. Rahmat, qornim to'q. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Namuncha ertalabdan qayerga shoshlayapsan? Kim bor edi? O'sha kuni tabib unga nima deb to'zi? Kim biladi? Buningizdan tuziroq gap chiqarmidi? Lekin bir narsani sezdim. O'sha kuni bu qiz huzuridan o'g'lingiz boshqacha bo'lib chiqdi. O'shandan beri allaqanday bo'lib, xayoli joyida emas. Demak, tabib ta'sir qilgandirdi unga. Ish qilib hammasi yaxshilikka bo'lsin-da. Uni yoshgina qiz deyotganmiding? 20-22 yoshlarda. Lekin yosh bo'lishiga qaramasdan juda og'ir kasallarni ham oyoqqa turg'izganmish. Unga navbatda o'tirganlar rosa maqtashdi. Aytishlaricha, odamni ko'ziga qarab turib, ichidagi hamma narsani bilib olarmish. Juda bilimdonmish. Shunaqa de. Mana endi tanangga namlik yuguradi. Qurib qolish haqida hech ham o'ylama. Sen hali uzoq yashashing kerak. Ruxshona. Siz nima qilyapsiz bu yerda? Men bugun keling demagandim-ku. Men esa keldim. Nima uchun? Bilmadim. O'sha kuni sen meni gipnoz qilib, bir narsa qilib qo'yding shekilli. O'zim ham bila olmayapman. Bekorchi gaplarni qo'ying. Men to'g'risini aytayapman. Kim men senga yordamlashib olaman? Rahmat kerak emas. Ustiz choying bo'ladi. Hech qisi yo'q. Xo'sh, nimani kesish kerak? Agar shunchalik yordam bergisi kelayotgan bo'lsa, mana bu qurib qolgan shoxlarni kesib tashlang. Sen hozir kim bilan gaplashayotgan eding? Hech kim bilan. Daraxt bilan gaplashayotganingni eshitdim. Unda nima uchun so'rayapsiz? Daraxtning qulog'i bormidiki u seni eshitsa? Bilasizmi? Bir oy oldin mana shu daraxt deyarli qurib qolgandi. Men uni atrofini chopdim. Tagiga suv quydim. Mana shu shoxlarni ko'ryapsizmi? Ularga qaytadan jon kirdi. Qarang, hatto barg ham chiqargan. Sen odam qiyofasidagi farishtasan, Xushona. Men seni ilgari ham ko'p ko'rganman. Tushimdami, xayolimdami, o'zim ham bilolmayapman. Lekin bir narsani bilamanki, endi men seni har kuni ko'rmasam tura olmayman. Shuning uchun shpionlarga o'xshab kuzatib yuribsizmi? Xushona. Maylimi seni ertaga restoranga taklif qilsam? Afsuski borolmayman. Ertaga toqqa chiqishim kerak. Giyoh terganim. Bemorlar uchun. Siz uchun ham. Unda men ham sen bilan boraman. Keragi yo'q. Rahmat. Axir buni o'zing xolab turibsan. Buni qayerdan oldingiz? Kecha sen men haqimda o'ylading, shundaymi?
Men esa sen haqingda. Axir men ham ozgina ekstrasensman-ku. Qozonga yaqin yursang qorasi yuqadi. Sendan bir narsani so'rasam ko'nglingga tegmaydimi? So'rayvering. Nega sen yolg'iz buving bilan yashaysan? Ota-onang, yaqinlaring bormi? Ochig'ini aytganda ularni eslolmayman. Aslida buvim ham meni asrab olganlar. O'shanda 10 yoshlarda edim. Qanaqa bunaqa bo'lib qo'ygansan? Sendagi qobiliyat qachon paydo bo'lgan? Aytsam, ustimdan kulmaysizmi? Kulmaslikka so'z beraman, xo'sh?
Buvimni aytishlariga qaraganda, bolaligimda men boshim bilan qattiq yiqilib, hushimdan ketib qolgan ekanman. Bo'ldi, bo'ldi, uzr, uzr. Boshqa qaytarilmaydi, so'z beraman. Qo'lingdagi qana kitob? Bu kitob Ibn Sinoniki. Biz siz bilan shu kitobda ko'rsatilgan giyohlarni terdik. Tushunarlimi? Tushunarli. Mayli, xayr. Xayr, yaxshi tomon. Assalomu alaykum, bujon. Yaxshi bor, keldingmi? Yaxshi, rahmat. Qidirgan giyohlaringni topdingmi, qizim? Hayya, topdim. Mana. Sat. Qarang, bujon. Hammasini topdim. Hey, bu. Mana, buni ham ko'ring. Yaxshi. Yaxshi. Qarang. Bu. Juda ham chiroyli. Qanday chiroyli gullar. Sen mana shu gullarga o'xshaysan. Uchragan odam qo'l cho'zib uzib olgisi keladi. Tushunmadim. Nega bunday deyapsiz, bujon? O'zingni ehtiyot qilishingni istayman, qizim. Seni deyarli uydan ko'chaga chiqarmay katta qildim. Har xil odamlarning nazari tushishini istamadim. Seni dunyoying menu mana shu hovlidan iborat edi. Hozir esa seni hayotingga bir odam kirib keldi. Bir kunmas, bir kun shunday bo'lishini bilardim. Ha. Lekin qizim, bu hayotning pastu baland ko'chalari juda ko'p. Shu ko'chalarda qoqilib, yiqilib qolishingni istamayman, qizim. Bujon, sizni yaxshi ko'raman. Men ham o'zim aqlli qiz edim. Xo'sh, Jidazor ko'chasi 4-chi uy, 16-chi xonadon. Uy egasi Ahmedova DM. Dilara Mahmudovna. Kechirasiz. Uy sizning nomingiz emasmi? Yo'q. Xotinimning nomida. Demak, xotiningizni yozma notarial roziligi kerak. Sizga nima desam ekan, uka? Xotinim 3 yil oldin qazo qilgan. Shuncha paytdan beri nega uyni o'z nomingizga qayta rasmiylashtirmadingiz? Men jazo muddatini o'tayotgandim. Yaqinda chiqdim. Shunaqa deng. Shunaqa. Alo. Dadasi? Ha, siz o'g'il, nima gap? Klinikadan qo'ng'iroq qilishdi. Bugun Farhodda tibbiy ko'rigi bor ekan. Ha, esimda. Hozir yarim soatda yetib boraman. O'g'lingga ayt, tayyor bo'lib tursin. Tushuning, uka. Pul menga juda ham zarur. Tushunib turibman. Lekin uyini o'z nomingizga o'tkazmaguningizcha, uni garovga qo'yib bo'lmaydi. Ey, uka. Uyini o'z nomimga o'tkazish uchun juda ko'p vaqt kerak ekan. Menga qarang, ukajon, sizga ochig'ini aytaman. Menga pul juda zarur. Operatsiya uchun kerak. Qizim og'ir xasta. Agar bir hafta ichida pul topmasam, qizim iltimos qilaman, uka. Menga yordam ber. Qizim albatta sog'ayib ketish kerak. Unda boshqa hech kimim yo'q. Xotinimdan kimdir yodgor bo'lib qolish kerak, axir. Menga qara, Sodiq. Tez uyga borishim kerak. Mana bularni ko'zdan kechirib qo'ygin. Xo'p, bo'ladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ijara shartnomasi. Ha, ijara shartnomasi. Ukajon, iltimos sizdan. Kechirasiz, sizga hech qanday yordam bera olmayman. Uyni qayta rasmiylashtirgandan keyin kelasiz. Marhamat. Uka.
Mana qarang. Bu Farhodni bir oy oldin qilingan MRT'si. Aha. Ko'ryapsizmi qanday katta chandiq bor edi? Mana shu chandiq unda epilepsiya tutqanog'ini chaqirayotgandi. Mana endi ko'ring, bu hozirgi qilingani. Bunda chandiqdan hech qanaqangi asorat qolgan emas. Bu bilan o'g'li sog'ayib ketgan demoqchimisiz? Qandaydir mo'jiza ro'y bergan. Faqat nimadanligini bilmayman. Lekin baribir o'g'lingizga hozircha asabiylashish mumkin emas. Jarohatlardan o'zini asrashi shart. Tushunarli. Kattakon rahmat sizga, doktor. Omon bo'ling. Hozir bir daqiqa. Asilzoda, menga qara. Tinchlikmi dada? Suyunchi ber. O'g'limizning miyasidagi chandiqdan asar ham qolmadi. Ruxshona. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Ertaga men bilan oyim seni uyga taklif qilmoqchi edik. Nima uchun? Men davolab tuzatganing uchun minnatdorchilik bildirmoqchimiz. Agar xo'p desang, kechga yaqin o'zim borib olib kelaman. Nima deysan? Ruxshona, senga bir gap aytaymi? Ayting. Men seni ko'ryapman. Qanday qilib? Yana ekstrasenslik qobiliyatingiz paydo bo'ldimi? Osmonga qara. Ko'ryapsanmi o'zingni? Alo, Ruxshona, meni eshityapsanmi? Ha, Farhod aka. Qara. Yuzlaringda dog'laring bor ekan. Baraka toping, Ruxshonaxon. Siz bizni oilamizni xotirjamligini, tinchligini qaytarib berdingiz. Men qo'limdan kelganini qildim, xolos. Farhod akani o'zlari tuzalishga astoydil harakat qildilar. Sizga bir narsani aytaymi? Siz Farhod o'g'lim ta'riflagandan ham ziyoda ekansiz. Oyjon, unaqa deb odam uyaltirmang. U zo'r ko'ndirdim u kelishga. Hozir uyalganidan qochib ketdi. Voy, o'g'lim, tushmay kiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'g'lim, mana buni ol. Keling, dadasi. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Bu qiz Ruxshonaxon. O'g'lingizni davolagan tabib qiz shu bo'ladi. Assalomu alaykum. Shunaqami, juda ham yaxshida. Qani, mehmonga chaqirgandik. Keling, Ruxshonaxon, biz hozir. Farhod, yur, qarishma. O'tiring, qizim. Qani? Qani, Amin, tinchlik xotirjamlik bo'lsin.
Kızım yaxşımısınız, salamatmısınız? Xanadan istinç mi? Rahmat, Xudoga şükür. Ruxshona xan, sizden nihoyatda minnatdormiz. Oğlumuz Farhodni bu bedavo darddan qutqarganingiz uchun, umuman hammasi uchun sizga katta rahmat. Arzimaydi. Qani oling, dasturxonga qarab o'tiring. Oling qizim. Kızım, nega menga unaqa tikilib qoldingiz? O'zim. Shunday. Men sizni qayerdadir ko'rgandayman. Qayerda bo'lishi mumkin? Sendan so'rayapman. Ayt. Hech narsa. Hech narsa. Sizga nima bo'ldi, dadasi? Kech gap. Ruxshona qani? Ketdi. Niye ketadi? To'xta. Qayoqqa? Ruxshonani qaytarmoqchimi? Keragi yo'q. Nega dedi? Chunki u menga yoqmadi. Qanaqadir g'alatroqmi? Tushunmadim. Ruxshona aqlli, ajoyib qiz. Faqat siz uni yaxshi bilmaysiz. Nima balo, uni yaxshi ko'rib qolmadingmi? Dadasi? Bu nima deganingiz? Shu qiz o'g'lingizni hayotga qaytardi. Farhod. Bu qiz bizga o'xshagan emas. U boshqacha. Tushunyapsanmi? U jodugar. Nima? Jodugar? Bu nima deganingiz, dada? Ekstrasens demoqchi edim. Ekstrasens bo'lgani bilan u zamonaviy qiz. Gap tamom. U qiz bilan uchrashishingga men qarshiman. Kasaling ortda qoldi. Bu yog'ini onang bilan ikkalamiz yeplaymiz. Hey, dadasi. Dada. Xo'sh. Ruxshona bilan orangizda nima gap bo'lganini bilmadim-u. Lekin men bu gaplarni sizlarga anchadan beri aytmoqchi bo'lib turdim. Men Ruxshonani bekorga uyga olib kelganim yo'q. U menga yoqadi. Men unga uylanmoqchiman. Oyi. Suvchilikka tayyorgarlikni ko'ravering. Nima? Voy, bola. Ikki dunyo bir bo'lganda ham u qizga uylanishingga ruxsat bermayman. Tushundingmi? Nima uchun? Sabab? Sababini tushuntirdim. Sababi Ruxshonani farishtadek qiz ekanligidami? Bu sabab bo'la olmaydi, dada. Siz oyim ikkimizdan bir narsani yashiryapsiz. Nima gap bo'ldi, dada? Hech gap bo'lgani yo'q. Yaxshi. Unda men bor gapni Ruxshonadan so'rab bilib olaman. O'g'lim. Farhod, ketyapsan, ketyapsan. Hozir oshaman. Ruxshona.
Senga nima bo'ldi qizim? Hech narsa. Hammas yaxshi. Sodda quydamisan? Ko'chaga chiqib tur. Gap bor. Shuni yapsanmi, Sodiq? U ko'zlarimga qarab turib, bor haqiqatni bilib oldi. 10 yildan beri bu sirni yolg'iz Xudoyu sendan boshqa hech kim bilmagan edi. U esa bir qarashda yuragimdan hamma narsani sug'urib olganday bo'ldi go'yo. U qiz emas, u jodugar. Farhod ertaga o'ziga keladi. Haqiqatni bilmaguncha u qizni tinch qo'ymaydi. Agar bu sirdan xabar topsa bormi? Hayotim barbod bo'ladi, o'rtoq. U albatta bu qizga ishonadi. Farishtaga ishonganda ishonadi. Demak, u qizni o'g'ling bilan uchrashishiga yo'l qo'ymaslik kerak. 10 yil avval bo'lgan ishni qaytarishga to'g'ri keladi. Men bir odamni bilaman. Hozir unga pul juda ham zarur. Yo, Sodiq, shundoq ham 10 yildan beri vijdon azobida yuragimda tosh ko'tarib yuribman, o'rtoq. Suvga qarasam ko'zimga muhabbat ko'rinadi. Endi yuragim ko'tara olmaydi buni, Sodiq. Shuni yapsammi? Senga nima bo'ldi, davlat? Tez yordam chaqiray, hech narsa kelmas, hozir qo'yib yuboradi. Davlat, o'rtoq, o'zingni qo'lga ol. Axir biz sen bilan yosh yigitlar emasmiz endi. A bunaqada ertaga infarkt bo'lib qolasan. Tushunsang-chi, Sodiq. Agar bu qizga biror narsa bo'lsa, o'g'li mendan gumon qilishi mumkin. Davlat, bu dunyoda senga, menga o'xshagan gunohkor odamlar kammi? Bu qizni noyob qobiliyati ko'pchilikka yoqadi deb o'ylaysan? Uni dushmanlar o'ziga yetarli. O'g'ling bilan o'zim gaplashaman. Bu yog'ini menga qo'yib ber. Menga qara, Sodiq. Nimaga bunaqa sovuq qonsan? Inson hayoti senga bir pul. Mantiqan to'g'ri maslahat berish meni vazifam. Aytchi. Agar meni o'rnimda bo'lganingda nima qilgan bo'larding? Birinchidan, men sen o'rningda bo'la olmasdim. Biz boshqa odamlarmiz. Ikkinchidan, odam aql bilan ish ko'rish kerak. Hissiyot bilan emas. Men u qizni sevardim. Tushunyapsanmi? Seni katta xatoing ham aynan shunda. Men hozir kiyinib chiqaman. Keling, sizni nima bezovta qilyapti? Siz soppa-sog'siz. Demak, farzandingiz tufayli bu yerga kelgansiz. Qizingizning ahvoli og'ir, shundaymi?
Bunu sen qayerdan bilasan? Senga kim aytdi jodugar? Sezishimcha xotiningiz rahmatli bo'lib ketgan. Men sizni tushunaman. Xotiningizdan bitta qizingiz yodgor bo'lib qolgan. Siz esa uni hayotini saqlab qolmoqchisiz. Ha. Xuddi shunday. Demak, odamlarni sen haqingdagi gaplari to'g'ri ekanda. Afsona emas ekanda. Qanday gaplari? Sen boshqachasan. Men bilaman. Siz yomon odam emassiz. Lekin o'zgalarning umri evaziga qizingizni hayotini saqlab qololmaysiz. Bilasanmi qizim? Menga pul juda ham zarur. O'zim uchun emas. Farzandim hayoti uchun. Qizingiz ko'p azob chekibdi. Siz hozir qilmoqchi bo'lgan bu qotillikning gunohi albatta farzandingizga uradi. Undan keyin hech qanday operatsiya unga yordam berolmaydi. Qizingizni battar azobga qo'ymang. Yaxshisi uni bu yerga olib keling. Uni davolasa bo'ladimi? Hech qanday operatsiyasiz, ha? Men harakat qilib ko'raman. Negaligini bilmadim u. Lekin yuragim senga ishonishga da'vat qilyapti. Qizim, qo'lingizni qonga bulamang. Bu gunoh. Kechirib bo'lmas gunoh. Qizingizni esa men davolayman. Mana ko'rasiz. U albatta tuzalib ketadi. Aytganingiz qizim. Meni kechir qizim. Doktorlar yodgoramni chetelga oborib operatsiya qildirmasang o'ladi deyishdi. Men gangib qoldim. Axir bunaqa katta pulni qayerdan ham olaman? Hatto qarz so'rab bormagan joyim ham qolmadi. Uyimni garovga qo'yib bankdan pul olmoqchi ham bo'ldim. Rad etishdi. Kecha kechqurun uyimga bir odam keldi. Agar mana shu ishni bajarsam operatsiyani pulini to'layman dedi. Men boshqa ilojim yo'qligidan rozi bo'ldim. Qizim, o'zingga ehtiyot bo'l. Dushmanlaring juda ko'p ekan. Shuni bilib qo'y. Bu gunohkor dunyoda haqiqat hech kimga yoqmaydi. Meni kechir. Agar kechir olsang, kechir meni qizim. Kechir. Kechir meni qizim. Telefonni olib ko'rma. Buva. Yo'q. Menga seni hayoting kerak.
bujon. Gap tamom. Men seni o'shanda yoq ogohlantirgandim. Shu yigit bilan munosabating yaxshilikka olib kelmasligini bilardim. Bujon, bunda Farhodni aybi yo'q. Bilaman bolam, bilaman. Lekin otasi endi sizlarni tinch qo'ymaydi. Yaxshi, sen unga hamma gapni tushuntiru, aloqani uz. Yo, bujon, Farhod bu gaplarni bilmasligi kerak. Bilsa, yana kasali zo'rayib ketadi. Bolam, sen o'zingni o'yla, o'zingni. Otasiga men o'zim yalinaman. Yolvoraman. Yopiqlik qozon yopiqlikcha qoladi deb men so'z beraman, jon bolam. Ularning qo'lidan har narsa keladi. Yaxshi, Farhodni o'zingga yaqinlashtirma. Qayoqqa o'g'lim? Senga turish mumkin emas. Doktor shuna qilib. Hammasi joyida. Men yaxshiman, oyi. Tezda qaytaman. Ahvolingni qara, gandiraylapsan, o'g'lim. Shoshma dedim. Shoshma, to'xta. Chiq bu yerdan. Nima gap, tinchlikmi o'zi? Davlat. Hammasi barbod bo'ldi. U odam qizni o'ldirishdan bosh tortyapti. Hamma pullarni qaytarib berdi. Qaytarib bersam gapmi? Agar u qizga biron narsa bo'lsa, borib militsiyaga murojaat qilaman deb do'q popsa qilib ketdi. Davlat. Nimaga bunaqa bo'ldi, Sodiq? Ishonchli odam degan kim-ku? O'zim ham hayronman. Bir necha marta qamalgan. Uchiga chiqqan jinoyatchi, o'ta xavfli retsidivist. Bu jodugar uni miyasiga qanday ta'sir qilgan ekan? Men hech narsani tushuna olmayapman. Bilasanmi? Men bo'lsam hamma narsani tushundim. U jodugar emas. Yo'q. U bor yo'g'i sen bilan menga nisbatan ancha donishmand qiz ekan. Kuch haqiqatda nodon. Agar sen bilan men ikkalamiz ozgina bo'lsa ham shu qizga o'xshab toza inson bo'lganimizda Sodiq, bu voqealar sodir bo'lmagan bo'lardi. Hayotimiz jannatga o'xshagan bo'lardi. Nima? Yo'qol bu yerdan. Tushunmadim. Yo'qol bu yerdan! Kim u? Assalomu alaykum buva. Bu men Farhodman. Qo'shon uydami? Yo'q. Ruxshona uyda emas. Endi bu yerda yashamaydi. U qishloqqa qarindoshlariniki ketgan. Qachon qaytadi? U endi qaytmaydi. Butunlay ketgan. Boshqa bu yerga kelmang. Buva, shoshmang buva. Hay. Siz yolg'on gapiryapsiz. Yuragim sezib turibdi. Ruxshona shu yerda. Hay bola, to'xta deyapman senga. Hech kim, hech qanday qarindoshi yo'q. Men senga aytdim-ku, Ruxshona uyda. Ruxshona, bilaman sen uydasan. Och eshikni. Bu yerda ikkinchi qorayni ko'rsatmadim. Aytdim-ku senga, yo'qol bu yerdan. Ket deyapman senga. E qanaqangi odamsan? Ket deganda it ham ketadi-ku. Voy men. Nega bunday qilyapsizlar, buva? Voy qanaqangi odamsan? Ruxshona. Yo'q, odam senga bir nojo'y gap aytdilarmi? Agar shunga xafa bo'lgan bo'lsang, men sendan kechirim so'rayman. Faqat mendan voz kechma, iltimos.
Bilasan, kusendan boshqa menga hech kim kerak emas. Sensiz yashay olmayman. Ruxshona, nega chimsan, gapir. Senga nima bo'ldi o'zi? Meni gunohim nima? Ayt. Ayt. Mana men senga aytaman nima bo'lganini. Uni tinch qo'y. Buva. Mana qada. Ikoving ham kuyib ado bo'lasanlar-ku. Yaxshi Farhod, bor haqiqatni bilgani ma'qul. Agar bu sirni ko'pchilik bilsa, u hammani o'ldira olmaydi, qizim. Farhod, Farhod seni himoya qiladi. Men endi qarib qoldim, bolam. Men ojizman. Ojizman, qizim, ojizman. Nima? Qanday haqiqat? Asilzoda, qayerdasan? Nima gap? O'g'ling qana? Qo'y deyishimga qaramasdan chiqib ketdi Qaysar. Nimalar bo'lyapti dadasi, menga tushuntiring. Qana o'tir. Asilzoda, senga qanday qilib tushuntirsam ekan? Bu gapni anchadan beri gapirmoqchi bo'lardim-u, botina olmagandim. Seni oldingda katta gunohkorman, Asilzoda. Meni kechir. Meni qo'rqitmang. O'shanda shayton yo'ldan urdi meni. Bu dunyoda faqat sen meni tushunasan. Qolgan gapni endi o'g'lingdan eshitamiz. Yur, xotin. Senga nima bo'ldi, o'g'lim? Nega dadangga bunday qarayapsan? Siz jo'natgan qotilingiz dada Ruxshonani o'ldirmoqchi. Qanaqa qotil? Pul berib yollagan odamingizni aytyapman. Farhod, ising joyidami? Birovni yollamay o'zingiz borsangiz bo'lardi-yu. Har holda bir marta odam o'ldirib ko'rgansiz, shunday emasmi? Farhod, nimalar deyapsan, o'g'lim? Sizchi? Siz nega jimsiz? Bu o'zicha nimalar deyapti? Men shunday qilishga majbur edim. O'zga choram yo'q edi. O'sha qiz oilamizni buzmoqchi edi. Oilamiz tinchini saqlab qolaman deb qildim hamma ishlarni, o'g'lim. Sizlarni deb qo'lugdim hammasiga. Ey xudoyim. Ruxshonachi. Uni ham bizni deb o'ldirmoqchimidingiz? Yeah, we're making it.
o'g'li oldida yopishdi, uni boqdik, tanasiz. Endi bor, yaxshi qol o'g'lim. Dadajon. U, o'g'lim. Endi qaytib kelmaysizmi? Kimnadir qiynar vijdon. Kim aytdi senga bu gapni? Oyim aytdilar-ku. Oyim jahli usta aytdi. Odam jahli chiqqanda nimalar demaydi deysan. Yodingda bo'lsin o'g'lim. Men hech qachon sizlarni tashlab ketmayman. Bilasanmi nega? Chunki o'g'lim oila bu muqaddas narsa. O'lsam o'lamanki, lekin sizlarni tashlab ketmayman, tushundingmi? Tushundim, dadajon, men sizni juda yaxshi ko'raman. Men sizni yaxshi ko'raman. Ko'zlarimni chirt yumib bu yerlardan uzoq-uzoqlarga bosh olib ketgim kelyapti. Men hozir baxtli, farovon hayotni orzu qilyapman. Dadam aytishlaricha bolaligimda oyga uchishni orzu qilgan ekanman. Kulgili. Hozir buni ilojisi bo'lganda edi. Jon jon deb uchib ketgan bo'lardim. Senchi? Bolaligingda nimani orzu qilgansan? Men esa bolaligimda dengizni ko'rishni orzu qilgan ekanman. Yana baliqlardek suzishni. Dengizni ko'rmaganmisan? Yo'q. Xolisam men senga hozir haqiqiy dengizni ko'rsataman. Qanday qilib? Bu juda oson. Ko'zlaringni yum. Axir aytgandim-ku, men ham ozgina sehrgarman deb. Ko'zlaringni yum.
Geldiğim oğlum. Günahkar ateyini geçir oğlum. Bundaydı ben dede. Siz beni geçirin. Onu en ihtiyat kıl. Kızım. Yak Rokya kızım. Balıkçılarga o'xshab siz birishni istayman. Ana endi seni esladim. Sotuvchi qiz. Xo'sh. Dengizni ko'rdingmi qizim? Ko'rdim amaka. Qanaqa ekan? Dengiz. Bepoyon. Ayçi kızım. Gözlerimde yendi nimalarını koruyapsan. Allah'ım geçirimli. Yo'q, yo'q.